Bugun sizlarga Avstraliyada eng katta olish mumkin bo'lgan grantlar haqida gapirib bermoqchiman. Avstraliyada jami 40 ta universitet bor va deyarli barchasi xalqaro talabalar uchun International Scholarship taqdim etadi. Odatda bu grantlar 20% dan 35% gacha bo'ladi. Lekin ba'zi universitetlar, masalan, Griffiths yoki La Trobe kabi universitetlar 50% gacha scholarship taklif qilishi mumkin. Buning uchun sizdan 85% dan yuqori bo'lgan baholar va motivatsion xat talab qilinadi. 2025-yilda esa faqatgina Southern Cross degan universitet barcha dasturlarni atigi 25 ming Avstraliya dollar qilib belgiladi. Tushunishingiz uchun bu universitet odatda 35 ming dollar atrofida bo'lgan. Bizning talabamiz G'ofur ham aynan shu universitetga qabul qilindi. Assalomu alaykum, mening ismim G'ofur va men Toshkentning Singapur Management rivojlantirish institutida 1 yil o'qib, hozirda Avstraliyaning top 600 talik quruvchi Southern Cross University talabasiga aylandim. Avstraliyani tanlashimdan maqsadim u yerdagi qarindoshlarim va yaqinlarimning yaxshi fikrlari hamda Avstraliyadagi o'qishdan keyingi imkoniyatlar meni o'ziga jalb qildi. Yashash uchun Avstraliyaning eng baxtli shaharlaridan biri bo'lgan Sidney shahrini tanladim. O'qishni tugatib, yana 2 yillik temporary resident viza olish imkoniyatiga egaman. Bu vaqt oralig'ida esa top kompaniyalarda internship qilish hamda ishlash imkoniyatiga egaman. Bu universitetni menga yoqgan tarafi u yerda hech qanaqa foundation yoki diploma dasturlarisiz to'g'ridan-to'g'ri bakalavrga qabul qilishi. Agarda sizda Avstraliyaning top o'qishlarida ta'lim olish niyatingiz bo'lsa, izohlarda o'z do'stingiz belgilab keting. Bu videoni esa Avstraliyaning top o'qishlarida ta'lim olishni xohlagan do'stingizga jo'natib qo'ying. Avstraliyaning Sidney shahrida ko'rishguncha.